Men keyinchalik o'sha izlanib shu eslab qolish texnikalarini o'rganish orqali tushunib olganmanki, ha, demak, super kuchli xotirani bir donagina jihatingizni rivojlantirish orqali rivojlantira olasiz va bu tasavvur mashqlari. Tasavvur mashqlari. Super kuchli xotira, super kuchli tasavvur ikkitasi yonma-yon yuradi. Kuchli tasavvurga ega inson xotirasini kuchaytirishi oson nisbatan. Kuchli tasavvurga ega bo'lmagan inson tasavvurini kuchaytirish orqali kuchli xotirani kuchaytira oladi. Ya'ni, agar siz xotirangizni kuchli qilmoqchi bo'lsangiz, tasavvur mashqlariga urg'u berishingiz kerak bo'ladi. Va shu joyda kelinglar bitta qiziqarli mashq qilib ko'ramiz. Mashq nomi qarmoqli. Nima qilamiz? Ya'ni, istalgan ma'lumotni eslab qolishga yo'l ochib beruvchi mashqlardan biri. Imkon qadar tinchroq joyda bo'lishingiz kerak. Tayinlab olasiz. Hozir kichkinagina test olamiz. Va mana shu testni bajarishingiz kerak bo'ladi. Endi qarmoqli usul nima qilamiz? So'zlarni eslab qolamiz. Men so'zlarni aytib o'taman. Men 15 ta so'z aytaman hozir. Og'zaki aytib ketaveraman. Taxminan bir 2-3 sekund uzilish bilan aytib o'taman. Aytganimdan keyin eslab qolgan so'zlaringizni ketma-ketligini buzmagan holda yozib chiqishingiz kerak bo'ladi. Agarda ushbu darsni to'liq ko'rmoqchi bo'lsangiz, shunchaki pastdagi tugmani bosing va darsni to'liq ko'ring.